Jam chet. Yaxshimisan, Nozima? Ha, yaxshi. Nima? Bugun ham maktabga bormaysanmi? Bugungi ishlarni tugatib olay, keyin boraman. Bahona qilma. Sen o'sha sinfdagi Mahmadona sardori deb, o'shandan xafa bo'lib, maktabga kelmayapsan. Sen shunaqa deb o'ylaysan. Aslida uning gaplari menga umuman qizig'i yo'q. Boshqalarning gapiga e'tibor berma. Undan ko'ra bor. Kiyinib chiqib, maktabga birga boramiz. Nozima, hozir bozorga boray. Ishlarimni tugatib olay. Ertaga aniq kelaman maktabga. Aniq-a? Aniq. Bo'ldi. Kelaman ertaga. Xo'p, mayli. Nozima. Ha, maktabga bormas ekanmi Jamshid? Yur birga ketamiz. Maqtanchoqla bilan birga ketmayman. Voy voy, men ham sen bilan ketaman, ko'zimni chuchturgani yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Direktor o'zlaridami? O'zlarida ko'ring. Rahmat. Kiri. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Alaykum assalom. Kiri. O'tiring. Umidjon, nega bunday qarorga keldingiz? Shu uyimga yaqinroq joydan ish topmoqchiman. Bizni maktab sizning uyingizga uzoqmi? Yaqin-ku. To'g'ri. O'zimni ham ishdan bo'shash niyatim yo'q. Faqat shu hammasi yilni boshida sinf rahbarligini berganingizdan boshlandi. Demak, muammo sinf bilan chiqisha olmaymiz, shundaymi? Ha, yo'q, sinf yaxshi, faqat shu ba'zi bir gapga kirmaydigan bolalar bor-da. Qaysi tilda gapirsangiz ham tushunmaydi. Keyin bittasi bor, bir kun darsga kelsa, 3 kun kelmaydi. Yana bittasi bor, umuman dars tayyorlamasdan keladi. Gohida o'zimni uni urib olishdan zo'r o'shab qolaman. O'qimoqchi bo'lgan bolalarga ham xalaqit beradi. Shularni boyizidan o'quv bo'limidan har kuni gap eshitaman. Shuning uchun iltimos, arizamga qo'l qo'yib bersangiz. Bilasizmi, Umidjon? Men ham 25 yil sinf rahbari bo'lganman. Sinf rahbari bo'lish bu faqat o'qituvchilik bilan chegaralanmaydi. Sinf rahbari bolalar bilan sirlashish kerak, do'st bo'lish kerak. To'plon qilayotgan bolalarga alohida e'tibor berish kerak. Sababi nima? Nimaga dars qilmaydi? Ularning oilasi bilan tanishib, ota-onasining munosabati qanday bolaga? Ulardan o'qishi bilan shug'ullanyaptimi, shug'ullanmayaptimi? Yoki bolalar e'tiborsiz qolib ketganmi? Sinf rahbarining ishi shu, mehr berish. Biriga ota, biriga ona bo'lish. Tushundingizmi? Ha, siz uyiga bordingizmi? Kimni? Ha, o'sha darsga kelmayotgan, darsda xalaqit berayotganlarni-da. Yo'q.
Madine. Ha. Bu vazifeni berib tur ko'chirib oling. Yo'q, bermayman. Ha, qizg'anchi. Nozima? Nozima? Nima deyorasan? Bu vazifeni berib tur ko'chirib oling. Mani o'zim qilganim yo'q. Aa, bugun aytgancha Javohir kelmadi? Har kuni Javohirdan ko'chirib olarding. Sen o'zi o'rganib qopsan uyga vazifani tayyor ko'chirib olishga. O'zi o'tgan kuni Javohirdan ko'chirishga ko'chirib, rahmat etish o'rniga ustidan kulganing yetadi. Bugun ustoz seni ham sinfdan chiqazib yuborsinlar, bizga ham bir ustingdan kulaylu, a bolalar? O'chir hamma og'zingni. Xalq chiqasizlar, ko'chaga ko'ramiz. Ajab bo'pti, shunaqa bo'ladi. Mana bir ro'yxat. Siz rahbarlik qilayotgan sinfning ota-onalarini telefon raqami. Qo'ng'iroqlashing, surishtiring. Hozgina harakat qilsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. O'zi aslida bu sinfda o'g'il bolalar ko'p bo'lgani uchun sizni rahbar qilib qo'ygandim. Ishonchim oqlis degan umiddaman. Xo'p. Sizni tushundim. Bo'lmasa menga ruxsat. Baraqaling. Vazifani berib tur, ko'chirib oling. Yo'q, bermayman. Endi qilmayman. Qizg'anchiq. Shunda hech kim qilmaganmi uy vazifasini? Qizlar, moyiga vazifani qizim berib turingmi? Yo'q, biz ham qilganmiz. Faqat Sardorga bergimiz kelmadi. Ma'lum. Juda qiziq bo'ldi. Sevinch to'xta. Birga ketaman. Jamshidning uni biladiganlar bormi? Men bilaman, ustoz qo'shnimiz. Juda yaxshi. Bo'lmasa, men sizlar bilan birga boraman, xo'pmi? Menga uyni ko'rsatib yuboraman. Xo'p, bo'ladi, ustoz. Ustoz, boshingiz shartmi? Biz unga aytib qo'yardik, ertaga albatta keladi. Yo'q, yo'q. U bilan alohida gaplashadigan gapim bor, borishim kerak. A, unda ketdik ustoz. Qani, yuringlar qizlar. Xayr, xayr. Shu Jamshid oxirgi paytlarda juda ham ko'p dars qoldiryapti. Mana bugun ham darsga kelmadi. Ertaga keladi ustoz. Yo'q, rostdanmi? Sen qayerdan bilasan? A, ustoz, chunki ertaga sizning darsingiz bor-ku. Ha, nima? Meni darsim dars. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum Nima, meni darsim dars, boshqa ustozlarning darsi dars emas ekanmi, ha? A, yo'q, ustoz. U ko'proq sizning darsingizda bo'lgisi keladi, chunki sizni ko'proq dadasiga o'xshatadi. Nima? Uni dadasiga nima bo'lgan? Dadasi o'lib qolganlar, oyisi bilan kelinligicha yashashadi. Shunaqami? Xabarim yo'q ekan. Qani, yuringlar-chi.
Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Jamshidning maktabidan keluvdim. Sinf rahbari bo'laman. Ha, o'qituvchisimisiz? Ha, keling, keling. Kiravering, keling. Tinchlikmi o'zi? Uzr, bezovta qildim. Yo'q, yo'q, bemalol, qani o'ting. O'ting, o'tiring, bemalol. Hozir men choyga. Opa, shart emas. Men birovga keldim. O'tiring. Ha, xo'p, mayli. Uzr, bezovta qildim. Yo'q, mayli. Opa, kelishimdan maqsad Jamshid keyingi paytlarda juda ko'p dars qoldiryapti. Bir kun darsga borsa, 3 kun bormaydi. Shunga nimaga bunaqa bo'lyapti ekan deb sababini bilish uchun keldim. Bilaman, uka. Hammasini bilaman. Xo'jayinim o'tgan yili olamdan o'tganlaridan keyin biz ancha qiynalib qoldik. U paytda men ishlamasdim. Endi ishlashga majbur bo'lyapman. Hozir bozorda savdo-sotiq qilaman. O'g'lim tushmagur, oyijon sizga qiyin bo'lmasin deb yugurgilab bozorga yonimga boradi, ikkalamiz birga savdo-sotiq qilamiz. Endi bu yog'ini o'zingiz bilasiz, bu uy ham kreditga olingan, har oyda to'lovlari bor. Bu to'lovlarga pul yetkazish uchun tinmay ishlashga to'g'ri kelyapti. Kechirasiz. Xo'jayiningiz qanday qilib olamdan o'tdilar o'zi? Xo'jayinim soppa-sog' edilar. Kattagina korxonada ishlardilar. Nimadir bo'ldi-yu, shu korxonada qanaqadir kamomat chiqib, xo'jayinimga tuhmat qilib, qarzdorlik ilib qo'yishdi. Xo'jayinim buni ko'tara olmay yurak xurujiga yo'liqdilar. Keyin to'satdan biz uni yo'qotib qo'ydik. Bizni tashlab ketdilar. Siqilmang, opa. Alloh rahmatiga olsin. Mayli, keyin o'sha firibgarlar, tuhmatchilar aniqlandi, topildi. Lekin o'rtada dadamizni yo'qotdik. Sizga sabr tilayman. Faqat bizni ham to'g'ri tushunasiz. Maktabga bormasa bo'lmaydi. Hozir uni o'qiydigan payti. Sizdan iltimos qilaman. Maktabga vaqtida borsin. Siz faqat to'g'ri tushuning, iltimos. Men bundan keyin nazoratga olaman. Uni darslarga yuborishga harakat qilaman. Uzr, opa. Menga ruxsat. Mayli. Bilasizmi, bijon? Men ham 25 yil sinf rahbari bo'lganman. Sinf rahbari bo'lish bu faqat o'qituvchilik bilan chegaralanmaydi. Sinf rahbari bolalar bilan sirlashish kerak, do'st bo'lish kerak. To'polon qilayotgan bolalarga alohida e'tibor berish kerak. Sababi nima? Nimaga dars qilmaydi? Ularning oilasidan tanishib, ota-onasining munosabati qanday bolaga? Ularda o'qish bilan shug'ullanyaptimi, shug'ullanmayaptimi? Yoki bolalar e'tiborsiz qolib ketganmi? Sinf rahbarini shishu, mehr berish. Biriga ota, biriga ona bo'lish. Tushundingizmi? Gulnora opa to'g'ri aytibdi. Bolalarini oila a'zosidek bo'lish kerak ekan. Endi boshqa bolalar bilan ham chuqurroq tanishaman. Mana shunaqa yordamga muhtojlari bo'lishi mumkin. Gulnora opa bugungi gaplari bilan qilmay irinib yurgan ishimni qilishga undadilar. Ular bilan to'garak masalasida gaplashaman. Shu bahonada ilmiy ishimni ham boshlayman. Ilmiy ishimga juda yaxshi mavzu topib berdingiz, Gulnora opa.
Buning uchun sizga rahmat. Katta rahmat. Xush kelibsiz uka. Uzr. Vaqtida maktabga borib, o'g'limizni o'qishlardan xabar ola olmadik. Hech kisi yo'q aka. Kelish bizning vazifamiz. Xullas aka, men shu yilning boshida o'g'lingiz o'qiydigan sinfga rahbar etib tayinlandim. Ha, eshitgandim. Endi to'g'ri tushuning. Yomonlayapti deb o'ylamang. O'g'lingizni o'qishi yaxshi emas. Keyin darsda o'zini tutishi ham, xulqi ham yaxshi emas. O'qiyman degan bolalarga ham kun bermaydi. Shu gohida asabim buzilib, urvorishimga sal qoladi. Aytganingizni qilmasa, chakkasiga uring aylantirib. Ha, mana biz ham kalta yeb katta bo'lganmiz, yomon bo'lmadik. Ey aka, hozir zamon boshqacha. Bolalarga qo'lingizni uchini ham tekkiza olmaysiz. Har xil ota-ona bor. Kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi. Xullas aka, shu sizdan sal narroqdagi domda yashaydigan o'g'lingizning bitta sinfdoshi bor, Jamshid degan bola. O'sha bolaga maktabda kun bermaydi. Sinfdoshlarining oldida kamsitadi, izza qiladi. Endi u bolani oilaviy ahvoli og'irroq ekan. Endi muhtojlik ayb emas-ku aka. To'g'ri. Xullas, rahmatli Farruh aka degan insonni o'g'li. Endi bir mahalladan ekansizlar, balki tanirsiz. Dadasi qaysidir korxonada ishlagan ekan. Shu ishida nimadir tuhmat bo'lib, yurak xuruji bilan to'satdan vafot etgan ekan. Otabek aka, kecha sizdan bitta narsa so'rayman deb xayolimdan ko'tarilibdi. Bu sizning o'g'lingiz-a? Ha? Mana o'g'lim Sardor. Qayerdan oldingiz buni? O'g'limdan. Jamshid bilan o'g'lingiz bitta sinfda o'qishar ekan. Shunaqami? Ha. U bir meni uyiga tashab qo'yganingizda o'g'lingiz mashinada o'tirganda ko'rgandim. Kecha o'g'limni telefonida bu rasmni ko'rdim. Qayerda ko'rganman? Tanish, tanish dedim. Ko'ngil sezgan ekan. Bir sinfda o'qir ekanmi? Ha. Bilmas ekanman, qarang. Yaxshi ekanda ikkalasi o'rtoq bo'lib yursa. Aka. Otabek aka. Ha, ishlayman. Bola yetim qolgan, qiynalgan. To'g'ri, bolalar buni bilmaydi, lekin o'sha Jamshid degan bolani o'ziga bu yomon ta'sir qiladi aka. O'g'lingiz keyin maktabga telefon olib boradi, telefonni yashirib qo'yadi. Darsda jiringlasa, telefonni bu yoqqa ber desa, maniki emas deydi, bo'yniga olmaydi, tan olmaydi. O'qituvchilarga tikka gapiradi. Keyin husnixatlari ham yaxshi emas. O'g'lingizga qarasangiz, darslariga, uyda ham insho, diktant yozdirsangiz, husnixatlarga e'tibor bersangiz. Xullas aka, bizga yordamlashsangiz degan bir iltimos bilan keluvdim oldingizga. Siz yoningizda xijolatman. Vaqtida o'g'limizni o'qishlariga e'tibor qila olmagan ekanmiz, ish bilan, ko'cha bilan ovora bo'lib. Men sizga va'da berib aytaman, bundan keyin o'zim nazoratga olaman. Bo'lmasa menga ruxsat. O'tirsangiz bo'lardi, ovqat tayyorda. Yo'q aka, shoshib turibman. Hali yana boshqa o'quvchilarimni ham uylarga kirib xabar olishim kerak. Mayli, kelganingiz uchun rahmat. Xo'p. Sizga ham rahmat tushunganingiz uchun aka. Jamshidjon bolam, ovqatingni yeb ol, kel. Jamshidjon, o'lam.
qorning ochmadimi? Yo'q. Ertaga maktabga borasanmi? Ha, boraman. Ertaga Umid ustozning darslari-ku. Bugun shu Umid ustozing uyga kelib ketdilar. Uyga keldilarmi? Hmm? Sizni urushmadilarmi? Hoy. Nimaga meni urishar ekan? Faqat Jamshidjon o'g'lingiz dars qoldirmasdan har kuni maktabga borsin deb tayinlab ketdilar. O'g'lim, bundan keyin endi dars qoldirish yo'q. Har kuni borasan maktabga, tushundingmi? Ishlamasam siz qiynalib qolasiz-da. Qiynalmayman. Darsdan keyin kelib ham yordam beraverasan. Undan keyin dam olish kunlari bor. Birga ishlaymiz. Xo'p. Men ustozingizga so'z berdim, Jamshidjon. Ustozing yana Jamshidjonni oyisi yolg'onchi ekan deb o'ylamasinlar, to'g'rimi? Xo'p, bo'ladi oyi. Endi har doim maktabga boraman. Jihonim. Umring uzoq bo'lsin. Ana, keldi. Keldi. Assalomu alaykum, oyi dedi. Va alaykum. Va alaykum assalom. To'g'ri tur. Darsing nechida tugadi? Birda. Shu vaqtgacha qayerda yuribsan? O'rtalarimiz bilan futbol o'ynagandik. Telefoningni ber menga. Nega? Telefoningni ber dedim. Nega deb gap qaytarmaydi. Oyi gapirganda xo'p bo'ladi deyladi. Dada, telefon meniki-ku. Qayerga yozib qo'yibdi seniki deb. Ber. Bugundan telefon tamam. Tez kiyimingni almashtirginda qo'lingni yuvib ovqatlan. To'xta, popkangni ber menga. Bugun necha soat dars bo'ldi? Hamma dars bo'ldi. Hamma dars bo'ldi? Nega ish narsa olib ketmagansan? Sumkang bo'm-bo'sh. Mana endi shug'ullanamiz-da onasi. Yugur. Ustoz to'g'ri aytibdi. Bizga ham sapchi degan bo'lib qopti-yu. Bir popugini pasaytirib qo'ymasaymi bu boyvachchani? Dadasi, men ham ishlarimni chetga surib, bola bilan shug'ullanishim kerak ekan. Xada. Vaqtroq o'ylash kerak edi shuni, onajonisi. Ha. Menimcha o'sha bola o'g'lining ismini Jamshid degandi-ya. Yerni dumaloqligini qara. Otabek, siz o'shanda yonimda edingiz. Yaxshilab eslab ko'ring. Xo'jayin o'shanda hujjatlarga aniq muhr bosib bergandilar. Men o'zimdan o'zim yo'q firmaga pul o'tkazmaganman. Bilmadim, Farrux. Nimagadir eslolmayapman. Ayni o'sha kuni chiroq o'chib kamerani ishlamay qolganini qarang. Endi shuncha pulni meni bo'ynimga ilib qo'yishmasa bo'ldi. O'shanda ko'rganimni ko'rmadim degandim. Mansab xayoli shu nomardlikkacha olib borgandi. Begunoh Farrux o'lib ketdi. Aybsiz aybdor bo'lgandi o'shanda. Labay Samandar. Assalomu alaykum Otabek aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zing yaxshimisan? Aka, ishxonada bo'lsangiz, janozaga o'tib kelamizmi demoqchi edim. Qanaqa janoza? Ye, eshitmadingizmi? Farrux aka qazo qildilar-ku. Farrux?
uni o'rniga o'tirgan Sobir aka esa lavozimini ko'taraman deb bir yilda tagimga suv quydi-ya. Bir baxya qolgandi. Meni bo'ynimga ham katta suv munosib bo'lishiga. Endi esa men ham aybsiz aybdor bo'lib ishdan haydaldim. Ha, pul olsin, pul olsin. Otasizlik bu bolani shu paytda mehnatga tortdi. Meni o'g'lim esa to'qchiligida o'sib, kambag'alni bolasini kamsitishni o'rganibdi. Yana aynan Farruxni o'g'lini ya. Sardor? Labbay dedi. Bu yoqqa kel o'g'lim. O'tir. Nimalar qiyibsan o'zi? To'polon qilib, ustozlarim mensimasdan baqirib. O'zi sani do'sting bormi? Har bir insonda bolalikdan bir-biriga suyanchiq bo'lib, qalin bo'lib o'sgan do'sti bo'lish kerak. Sen bo'lsa, senga do'st bo'lishga arziydigan bolani kamsitib yuribsan. Jamshidni otasi olamdan o'tgandan xabaring bormi? Yo'q, dada. Jamshid otasiz ko'ngli yarimta bola. Seni uyda dadang bor. Dadang vaqt kelib erkalaydi. Xohlagan narsangni olib beradi, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin uni otasi yo'q. Suyanchig'i yo'q, erkalaydigan odami yo'q. Mana shu yosh boshi bilan onasiga yordam berib, haqiqiy mard bolani ishini qilib yuribdi. Sen bo'lsa, shunday yigitni kamsitib yuribsan. Shu qilgan ishing yaxshimi? Yo'q, dada. Dadajon, kechiring, boshqa qonaq qilmayman. Hozir o'rtog'im yoniga borib, kechirim so'rab kelsam maylimi? O'rtog'ingdan kechirim so'rashing kerakligini tushunib yetdingmi? Ha. Boshqa qonaq qilmaysanmi? Yo'q. Barakalli o'g'lim. Bora qil. O'shanda Farruh kredit asosida uy olgandi. Xotini bilan o'g'li qiynalib qolishmadimikin ishqilib. Kim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Senim yaxshimisiz? Ha, rahmat. Agar adashgan bo'lsam uzr. Menimcha shu uy edi. Siz rahmatli Farruh ayollar bo'lasizmi? Ha, shunaqa. Ismim Otabek. Rahmatli Farruh bilan birga ishlaganmiz. Uzr, sizni ko'rmagan ekanman. Men bir fursat shaharda emas edim. Yaqinda keldim. Shuning uchun kela olmagandim. Farruhni menga ko'p yaxshi yillar o'tgandi. Mana buni sizlarga olib kelgandim. Olib qo'ysiz. Rahmat. Keyin xo'jayiningizdan qarz olgandim. Uzr so'rayman, vaqtida qaytara olmadim. Mana shuni ham olib qo'ying. Ichida meni telefon raqamim bor. Qachon qanaqa yordam kerak bo'lsa, bemalol tortinmasdan so'rashingiz mumkin. Xo'p, mayli. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Jiyanga salom ayting. Mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Yaxshi boring. Rahmat. Dadasi buni qarang. Endi shahar markazida shunaqa chiroyli uyimiz bor. Shunaqa xursand bo'lib ketyapman. Yetqazganiga shukr. Lekin bunaqa imkoniyat hamma ishxonada ham bo'lmaydi. Buning uchun rahbarimga rahmat. Baraka topsinlar. Shunaqa uysizlarni, ijarada yashayotganlarni o'ylaganlari uchun. Undan tashqari Otabek akadan ham bir umr minnatdorman. Chunki uysizlarni ro'yxatini tuzish Otabek akaga yuklatilgan edi. Birinchiga meni yozibdilar. Iloyim baraka topsinlar. Voy! Muncha yaxshi. Bo'lmasa-chi, dadasi nima qilamiz?
Biror kun Otabekingizni uyga mehmonga chaqirasiz. Men shirin bir tansiq taom pishiraman, chiroyli qilib mehmon qilamiz. To'g'ri o'ylabsan. Albatta shunaq qilamiz. Demak, shu kishi ekanda bizga uy olishimizda yordam bergan. Insofi bor odamni sadaqasi ketsang arziydi deb bejizga aytishmaganda eskilar. Shu qarzini bermay ketgan degan bo'lardi-ku. Qayerdan ham bilardim. Baraka topsin ilohim. Biz doim kechirim so'rashni qoyillatamiz. Lekin nega kechirim so'raydigan ish qilmaslik haqida o'ylamaymiz? Ba'zi bir ishlarni esa kechirim so'rab turib ham tuzata bo'lmaydi. Chunki u insonlar bu dunyoda endi yo'q. Kechir. Kechir meni, Farroh. O'shanda jim qarab turganim uchun kechir. Sen oldingda bir umr vijdon azobida qolganman. Kechir. Agar maktabimizda shunaqa imkoniyatlar bo'lsa, yordam bera olsak yaxshi bo'lardi. Albatta. Albatta imkoniyat bor. Maktabimizda o'z homiyligiga olgan saxovat beshi insonlarimiz bor. Ular nomini e'lon qilmasdan yaxshi qilishni xohlashadi. Juda yaxshi. Mana Jamshid otasi o'lganini bilardim. Lekin kredit asosida uy olganini bilmas ekanman. Mana siz borib bilib keldingiz. Kecha nima qilmoqchi edingiz, bugun nima qildingiz? Katta savobga qoldingiz, Umidjon, savobga. Rahmat. Buning uchun sizga katta rahmat. Siz sababchisiz. Keyin bilasizmi, qilmoqchi bo'lib yurgan ilmiy ishimga ham mavzu topib berdingiz. Katta rahmat. Ha, keyin men o'zimni fanimdan to'garak ochmoqchi edim. Albatta, bepulga. Bepul? Bepulga. Chunki bolalar bilan ko'proq ishlasam, ularni chuqurroq o'rgansam degan niyat tug'ilib qoldi. Juda ham yaxshi ish boshlabsiz. Sizga omad tilayman. Har bir bola til bilish kerak. To'g'ri. Rahmat sizga. Bo'lmasa men bora qolay. Birinchi soat o'z sinfimga darsim bor edi. Yaxshi, yaxshi. Omad tilayman. Rahmat sizga. Summer because I like play football, play basketball and tennis. We fly a kite. Good job, Sudan Police. Tonight. You. My favorite season is spring and because in this season comes my birthday and this season is the most fresh season and grows flowers and comes birds. I like this season. Good job, Sudan Police. Xo'sh, hamma uy vazifasini yozib oldimi? Ha. Juda yaxshi. Bo'lmasam bitta e'lon bor. Ertadan boshlab soat 1 yarimda xuddi mana shu sinfda meni fanimdan bepul to'garak o'tiladi. Shunday ekan, xohlovchilar bo'lsa, kelib menga yozdirib ketishi mumkin familiyasini. Hozircha dars tugadi. Tanaffusga chiqishlar mumkin. Insonga qanot, senga madadkor ustoz.
Xo'sh, hamma yozildimi? Qolib ketganlar yo'qmi? Ustoz, to'garakka men ham qatnashsam bo'ladimi? Sardor, albatta. Albatta bo'ladi. Yozib qo'yaman mana. Zokirov Sardor. Rahmat ustoz.